Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar. Bugun Namangan viloyati Chortoq tumanidamiz, ya'ni o'sha Boburjon akamizning fermer xo'jaligi bodom sohasidagi dehqonimiz bilan, bog'bonimiz bilan suhbatlashamiz. Hozirda bodomlarimizni ko'rib turganimizdek, ya'ni ochilish marosimi, ya'ni ochilib, nima desa bo'ladi, tepasi po'slog'i ochilish jarayoni boshlanibdi. Xudo xolasa tez kunlarda yana bitta hosilni terilay turgan jarayonlardan ham video qilib chiqaramiz. Hozirda Bobur akamiz bilan shu kungacha bo'lgan agrotexnik nima desa bo'ladi, ishlari qanday bo'lyapti, dori-darmonlari, shiralariga, kasalliklarga qarshi qanday kurashlar bo'lyapti. Bu yil juda ko'p dehqonlarimiz mana shu dehqonchilik sohasida, bodom, shaftoli, o'rik sohasida ozgina qiyingarchilik bo'ldi. Sababi yelim chiqarish ko'payib ketib, ko'p ko'chatlarimiz ya'ni qurish arafasiga kelib qoldi, ya'ni kasallanish ko'payib ketdi. Bu endi ob-havomiz issiq kelganidan bo'ldimi yoki boshqa sabab bo'ldimi, buni hozir Bobur akamiz bilan ham bir suhbatlashib o'tamiz. Videolardan albatta yiroqlashmanglar, layklarni bosib video davomida chiqqan nomerlarga bemalol telefon qilinglar. Bobur akamizni o'zlarining nomeri qo'yib boriladi, ya'ni 3 ta nomer bor, har birida Telegram, WhatsApp, Imo, bemalol ijtimoiy tarmoqlar orqali ham bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin, telefon qilib maslahat ham olishlaringiz mumkin. Bu yerda hozir 7 xil, 8 xildan ortiq eng bozorbop, dunyo bozoriga raqobatbardosh hosillarni yetkazib chiqaradigan ko'chatlarimiz ham bevosita yetkazib beriladi. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Salomat bo'linglar, layklarni esdan chiqarmanglar. Yangi bizning kanalimizga yangi kuzatuvchilar o'sha pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qolsangiz, mana shunaqangi bir chiroyli videolarni tomosha qilasizlar. Sog' bo'linglar. Aziz obunachilar, mana bu ko'rib turganimiz, ya'ni o'sha mashhur burgut tirnoq deb nomlangan bodomimiz. Hozir dehqonimiz Bobur aka bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Bobur aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsiz aka? Dehqonchilikda baraka bersin. Xo'sh ko'r. Bodomlarni ko'rib, mana ko'zlar quvonib, qilib turgan mehnatlaringizni samarasi desak bo'laveradi. Nihoyatda bir yilgi yilda serhosil bo'pti. Avvalgi yili ozgina kamroq hosil bergan edi, ob-havomiz noqulay kelganligi uchun. Bu yil xohlasa mana dehqonlar har bir sohada zo'r bo'lyapti. Baraka berdi, Alloh nazar qildi. Endi mana shu bodomlarimiz haqida ozgina ma'lumot beramiz. Bu bodomimizda mana hozir aytib o'tdim, burgut tirnoq. Mana shu qo'lingizda ham hozir mana 2-3 ta donani ko'rib turibsiz. Mana shularni ham bir ko'rsatib, mana ochilish jarayoniga yaqinlashib qoldi. Biz bularni hammasini tushuntirib aytib beramiz. Xo'p, mana 2023-22 qish, 23 bahorda respublika bo'ylab netkul O'rta Osiyo bo'ylab anomal sovuq bo'ldi. Bahorimiz birdan isib ketdi. Daraxtlar juda qattiq stressga uchradi. Ko'p joyda murojaat qilishadi, internet orqali yoki borib ko'ramiz. Ko'chatlar bakchi qazadi yoki gullaydi, ozginadakni qurishga keldi. Bizga ham yangilik bo'ldi, izlandik, katta-katta olim mutaxassislar bilan maslahatlashib, so'rab surishtirib buni oxiriga yetib o'rgansakki, qishda ko'p shikastlangan elik tomirlari, barg mana kuchga barglari otgan sari nagruzka kelib boradiyu, yetkaza olmasdan o'z daraxtlar qurib ketdi. Quvvat yetarli bo'lmagan. Quvvat yetolmadi. Oldin yangiligida barg kichkina bo'ladi, quvvat o'zini bor quvvati bilan bo'lg'anib oldi, keyin dalish quvvat kerak bo'lgan mahalda o'z daraxtlar qurishni boshladi. Ba'zi bir joyda sovuqurib ketgan joylar bo'ldi. Mana bizda Xudoga shukur, Alloh shunchalik berdi, shunisiga ham shukur endi. Hozir mana necha yillardan beri siz bilan mana hamkorlikda obunachilarimizga maslahatlar berib borilyapti. Mana shu sohada telefon orqali juda ko'p insonlarimiz ham sizdan maslahat olib turishsa kerak. Albatta, albatta. Sababi o'zim ham mana erta bahor uyimdagi daraxtlarga через onlayn orqali siz bilan ko'rishib gaplashib, obrezkasini qildik. Mana xohlasa hosillarimiz yaxshi bizdagilar ham. Endi Bobur aka, hozir mana video boshida aytib o'tdim, yilgi yilda har bir shaftoli, bodom, ya'ni boshqa sohalardagi daraxtlarimizda yelim chiqarish ko'payib ketdi. Bu quritish arafasiga olib kelyapti. Hatto daraxtni to'g'ri aytasiz, bitta sizda emas, ko'p joyda daraxtni o'lim jarayonigacha olib kelindi. Eng avvalambor bunga nima chora ko'ramiz deyilganda, har bir o'rik, shaftoli, bodom, sleva, tok, har xil urug'li va danayli mevalarga mis ko'porosdan sepish kerak edi. Erta bahorda 3-5%lik, mana kurtaylar uyg'onmagan bo'lsa, 1-5%gacha. Uyg'ongandan keyin 3%lik va yog'ingarchilikka qarab turib
iklimimiz hammada har xil. Misol mana Chortoni o'zida yaqin bir 15-20 xil iqlim bor. Aha. Yuqorilab ketgan sari bizda salqin, yomg'ir ko'p yog'adi. Yomg'ir yoqqandan keyin o'sha yerlarda ko'proq sepish kerak. Ketin jarayon o'tgandan keyin tarkibida misi bor yoki temiri bor modda o'sha terifaratdan foydalanilsa yaxshi bo'ladi. Ketin daraxtlarimizga albatta mikroelement sepish kerak edi. Chunki ko'pchilik haligi odamlar bugun mana shu daraxt taqt qurib yo bargi so'lisa shu bugun shug'ullaniladi-da. Bu tarixiga qaytilmadi. U 3-4 oy bo'lmasam o'tgan yili, oldingi yillari yaxshi oziqlanmagan, yaxshi suv ichmagan joylar bu kasallikka ko'p uchradi. Haligi kam quvvat odam tez bir narsaga dardga chalinganda daraxtlardan xuddi shu narsa kuzatildi. Men o'zim mana shu bog'larimda ham suv kamroq borgan joylari va kamroq ishlov yeganlarida talofat ko'proq va hosil ham kamroq. Boshki tomonlarda bizni kapil emas, arg'idan chiqqan uchun boshki tomonlari pastki tomonga qaraganda ancha baquvvat va hosillari yirik. Shuning uchun albatta ozuqasiga va suyiga va boyaga aytgan dorilarimizni oldinroq shug'ullanib kelinsa, ketin shu yozlarimizda va qishki ob-havolarimizga ular chidab beradi. Tushunarli. Bobur aka, hozir mana bu ko'rib turgan o'sha burgut tirnoq deb nomlanib turgan bodomimiz necha yosh hozir mana shu ko'rib turganimiz? Hozir mana shu ko'rib turganimiz 4-yoshga o'tgan. 4 yoshli bodom. 4 yoshli o'tgan, yaxshi shakl berilgan. Odatda bu boshqa bodom meva turlariga qaraganda 1.5 yil kechroq meva kiradi-da. Aha. Chunki boshida bu bir-biriga kirishib ketgan bo'ladi. Boshqa daraxt sal tekisroq bo'lsa, bu sal yoyil bir-biriga kirishib turadi. Bozbirlar yoyilib turadi. O'shaning uchun bunga biz shaklini vaqtida berganimiz uchun mana 4-yil hosil yotqizib bo'ldik. Oldingi yillari ham qilgan, buncha yil nishon emas. Nishon bergan. Demak, 4 yoshidan to'liq hosilga yotadi. To'liq hosilga yotadi, ha. Endi mana shu 4 yoshli hosilimiz mana Alloh barakasini bersin. O'rtacha hisobda mana sizni tajribangizdan kelib chiqib savol beryapman. Qancha hosil olsak bo'ladi? Xo'p, mana shunda hozir 3-3.5-4 kilo atrofida bor. Tayyor qolishi. Qolishi, ha. Lekin mana pochag'im ham balki bir 6-7 kilo atrof, undan ham yuqoriroq chiqadi. Aha. Bu menimcha o'zi burgut tirnoq qayta ishlanadigan bodommi bu? Albatta. Mana xo'p, ko'pchilik ham savol berishadi, mana holatni uzib olsa bo'ladimi deb. Xo'p, bunda mana eng avvalambor uzib olinsa mana pishib qolgan uchun ajradi. Aha. Ha. Manimda agar o'zi mana pishib yetilgan. Aha, mana shu holatda olinsa. Mana shu olib mana o'zi gullari ajrayapti. Mana e'tibor berilsa choklari chiqib. Bularda hali ajramagan. Va ertaga bu rangi ham g'alatib qoladi agar xom holatda uzib olinsa. Yana ko'pchilikda mana ko'rasan, odam ertaga tinnog'ini ham qiynaydi. Ochilishi ham qiyin. Ochilishi ham qiyin. Mana bu hozir har bitta mana shu hozir hul holatida salkam 10 gram atrofiga boradi. Lekin mana bu pishirib olinsa, bu chiroyli bo'lib to'ladi. Yana bitta narsa borki, ko'pchilik adashtirishadida, ko'chatchilar ham yoki dehqonlar ham Ozarbayjon nomlarini almashtirib tashlashadi. Bilib bilmagan holda. Buni har bir kishi tug'ilganda, deylik mana Boburjon, sizni Umidjon deb ism qo'yilganda, bularda O'zbekistonda ismi bor. O'zi chetdan bular boshqa narsa bo'lib kiradi. Hamma joyda mahallada nomlar almashib ketadi. Kimdir ko'paytirgan yoki rivojlantirganiga qarab nomlar almashib ketadi. O'shaning uchun hamma joyda ba'zi birda buni ko'pchilik Ozarbayjon ekan. Yana bitta bu asl o'rtangina. Yurtdoshlar shuni bilib olinglarki, bu bodomlar ertangi o'rtangi kechki navga bo'linganda bu o'rtangi navga kiradi. Burgut tirnog'imiz. Buni ko'pchilik kechki gullaydi. Aprelga o'tib gulladi. Yo'q, hozir aprelga o'tib gullaydi deganimiz ham ko'rsatamiz. Mana bu yerda mana qaymoq bodomimiz turibdi. Mana buni ham bitta ko'rsatib o'taylik. Buni hozir pishib yetilishiga ozgina bor. Bu kechkiroq-a bu? Yo'q. Bu ham o'rtangina. O'rtangina. Mana bu endi yoshi katta bo'lgani uchun shoxlarini qani egilib sinishiga bunga qaraganda hosil ko'proq. Endi mevasini hozir ochsak baribir to'liq yetilib bera olmaydi, mana ochilmaydi. Odamlar tirnog'ini qiynaydi. Lekin burgut tirnog'iga qaraganda bu sal parashroq bo'lgan. Lekin o'tgan yili mana shu yil bahorda burgut tirnog'i 250 minggacha chiqdi narxi.
1 kilo. 1 kilo. Qayta ishlanganmi yoki yer ichida, masalan, bog' ichidami? Yo'q, bog' ichidagisi. Deylik, men dehqondan oladiganim. Mana endi yurtdoshlar, solishtirib olaveramiz. Bu real, bu yerda bir tasini maqtab, bittasini yomonlash emas. Xo'p, mana bu bodomimiz hozirgi kecha kunduzda 150 ming. Qayta ishlangan, tayyor. Ha, bu o'ta chiroyli bodom bu ham. Bu ham o'ta chiroyli bo'ladi, qayta ishlangan manvallari ochiladi og'zilari. Mag'zi ko'rinadi. Mag'zi ko'rinadi, qovuriladi, konditerda qovurilganda keyin bulusi 250 ming, qaymog'imiz 150 ming atrofida bo'ladi. Hozir mana eng kechki navimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu bizda bodomlar ko'p. Yaqin hozir eng rivojlantirgan boy aytib o'tdingiz, 8 xil. Lekin umumiy bodomimiz bizni sinov darajasida o'rganib, ko'paytirib boryotganimiz yaqin 20 dan ortiq bodom turlarimiz. Asosiy demak ommalashgan o'sha ommalashgan eng o'sha O'rta Osiyo, O'zbekiston ichki bozor va O'rta Osiyo, Rossiya davlatlari va Yevropa davlatlari so'rab turganlarni rivojlantirayotgan. Chunki talab nimaga kuch bo'lsa, har bir inson shunga qarab intiladi. Albatta, albatta. Hozir eng kechki navimizni ko'rsatib o'tamiz. Qani. Umidjon aka, mana boyaga aytib o'tganimiz Kavkaz tog' bodomi. O'zbekistonda eng kech gullaydigan navimiz xuddi mana shu bo'ladi. Bu mana hozir hali g'ora. Shunda mana ko'rinib turibdi. Buni ochsangiz ham, ochilmasa ham kerak hozir. Hali qo'yib yuborgani yo'q. Qo'yib yubormagan. Ko'pchilik agar shuni xom holatda ochib qo'ysa, rangi chiqmaydi, shakli chiqmaydi. O'shaning uchun pishib yetilib, hali ketingi videolarimizni nasib qilsa ko'rsatib o'tamiz. Qandoq pishganda nimalarga tayyorga pokrival solib, uzib terib, uni quritish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bobur aka, hozir mana siz boshida aytib o'tdingiz, ko'pchilik erta uzib oladi deb aytdingiz. Ana shu erta uzib olishini ham bir bozorga, bir narxiga, bir taalluqli joylari bo'ladimi? Bo'ladi. Misol, boya aytib o'tdim, mana shu chortoqning o'zida 15-20 xil iqlim bor-da. Deylik, hozir uchga bo'laylik. Pastki qismi, o'rta, tepa qismi. Pastki qismi birinchi bozorga chiqqan uchun agar pishib yetilsa baribir quyosh nur ertaroq dim bo'lgan uchun ochilib ketadi-da, deylik shahar ichi. Bozorga agar ertaroq olib chiqsa, agar vaqtida chiroyli uzilsa, xo'p. Agar shoshma-shosharlikka qo'yib buni uzib olsangiz, bu o'zini qurish holatida ichida mag'iz to'lmay qoladi. Puchib qoladi. Puchib qoladi. Hozir olayotganimizda to'la. Lekin 5-4 kundan keyin qarasak, o'zi mag'iz orqaga qaytib ketgan. Hali xom qovun toriz uzib olgan singan. Tushunarli, tushunarli. Bundan bodomdan xuddi shunda. Endi Bobur aka, mana hozir 3 qismga bo'layapsiz, ya'ni shahar tipidagi, hamda o'rta, ham yuqori. Endi shahardagi mana vahli pishganlik uchun bir narx-navolar ham bir vahliroq, yaxshi narx bo'lishi mumkin. Bo'ladi, albatta. Misol uchun o'sha tepa yuqori deyapsiz, yuqori kamida bir 15 kun yoki 20 kun rejissa qiladigan bo'lsa, narx-navoda qanday farq bo'ladi? Narx-navosida, xo'p, 10 ming, 15 ming har bir kilosida rol o'ynashi mumkin. Lekin doim aytaman, qo'pol bo'lsa ham, bodom shunday insonlarga yaxshiki, yurtdoshlar qo'pol gapirgan uchun uzr. Uzr. Xo'p, bu eng yalqov dangasan ishi bodom. Mehnatkan bu yalqov dangasa deganim, ful mevaga qaraganda kasalligi, agrotexnikasi oson, qulayroq. Boyiki deganim, deylik sezonda mana shu bodomlar 50 ming, 60 ming, 70 mingga tushib ketadi-da. Hozir 100 minglik bodom sezonda 60 mingga tushib qoldi. Yangi yildan o'tkazib oddiy bitta yomg'irga yetib qo'ymasdan saqlasangiz, 100 mingdan yana o'tib turaveradi. Agar bodom pishidan 2 oy oldin bo'lsa, boyagi gap 150-200 naviga qarab, sortiga qarab ko'tarilishi mumkin. Endi mana hozir demak, bodomni men sizning gapingizdan tushunganimcha saqlasak, saqlasa yuradi. Saqlasa yuradi. Endi ana shu saqlash sharoitlari qanday bo'ladi? Misol uchun oddiy o'sha yaxshi quritib olgandan keyin bir idishga solib qo'yiladimi? Buni qanday o'sha nam tortkizmasdan, bir aydaqa hasharot tushirmasdan qanday saqlash mumkin? Hozir oddiy ko'payib ketdi. Xonada 5 litrli, 10 litrli bakalashkalar ko'payib ketdi. Yoki haligi agar ko'p obyom kattalar pulga sal yaxshi bo'lsa sharoit. Haligi plastmas idishlar bor. Konteynerlar. Konteynerlar. Ana shularga olib bosib qo'yib, havo kirmaydigan qilib qo'ysa, 15-20 kun bo'lmasa, bir oyda bir ochib tursa bo'ldi. Yoki
oddiy buni o'sha bankalarni haligi boya konteynerlarimiz ichiga o'zimiz yalpizni tashab qo'yilsa bo'ldi, shu qurt tushmaydi. Ha, o'sha bodam bilan demak yalpizni bir ikkita dona dargidan tashab qo'yiladi. Bo'ldi, xudo xolos turaveradi. Oddiy turshakni saqlashda yana o'rigini ham shunday saqlashadi. Lekin boshqa o'rilib pishib ketsa, uni qoq qilish kerak nechiga. Bunda osonda qulay. Oson, tayyor qolish uchun, ha, doim aytib o'taman, qo'pol bo'lsa ham, ham yalqov ishi, ham boy ishi bu. Bobur aka, endi mana hozir bog'dan misol uchun bodomlarni yig'ishtirib oldik, yaxshi quritib oldik deymiz. Ana shu holatda sotadigan bo'lsak, bir 100 ming hisoblagan taqdirimizda qayta ishlangandan keyingisi 200 shunaqaga chiqib ketadimi? Deylik, men dehqon, bitta tadbirkor keladi, u oladi. Deylik, mendan 50 mingdan 100 minggacha oladi, navoga qarab. Oladi-da buni o'zining ishchilariga, xodim anaqalariga bo'lib beradi. 10 kilo, 20 kilo oladi. Buni bular tozaladi, obrabotka qilib o'tkazadi, har tasini qo'lida. Ruchnoy. Ruchnoy. Qasr nakdan ela oldingi videolarimiz ko'rsatganmiz. Elevatorga soladi. Qipig'ini to'kib konditorga solgandan keyin kerosi 50% ortiq narxi ko'tariladi. Chunki haqiqiy sifatli mahsulot bo'lib chiqadi-da. Lekin bu yerda qo'l ishi borligi uchun narx qimmat. Ha, bizni o'zi dehqon bozordan olpam, mana shundoq bog'dan olpam dahsonga qo'ysa ham bo'ladi. Lekin eksportga bu holatda qo'yib bo'lmaydi. Tushunarli. Oldingi videolarimizda demak obunachilarimizga ko'rishni tavsiya qilamiz, sababi albatta. Bog'dan eksportga cho'ri bo'lgan jarayonni ko'rsatib berganmiz. Ko'rsatilgan. Upakovka jarayonlari, qovurilish jarayonlari ko'rsatyapmiz. Nimalarga e'tibor berish kerak? Hammasini ko'rsatib berilgan. Bobur aka, sizga ham kattakon rahmat. Xudo xolasa mana hosilni terish arafasiga ham oz muddatlar qoldi. Xohlasa bir yana kelib, ana shu tagidiga o'sha material solib, buni qoqiladimi, qo'lda teriladimi? Har bitta jarayon. Quritish jarayonlari qanday, shular haqida ma'lumot qilamiz. Xudo xolasa. Salomat bo'ling. Aziz obunachilar, ko'rib turganingizdek, mana 3 xil turdagi, ya'ni o'rtaki hamda kechki bodomlarimizni, erta pishar bodomlarimizni ko'rsatib o'tdik. Hozirda mana shu ko'rib turganimiz kechki bodom deylar ekan, bundan tashqari o'sha burgut tirnoq degan bodomlarimizni ko'rsatib o'tdik. Albatta, videolar sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.